İsrailov degen bir adamız. Dostum savolimni bering domlaga deyaptilar. Nima deyaptilar? Pul yig'ib futbol musobaqa qilsa bo'ladimi? Pulni arena olib, sovrin qilib qo'ysa bo'ladimi deb so'rayinchi. Bizda ko'payib ketdi shunaqa qilib o'ynashyapti. Bizdagi ba'zi domlalar bo'ladi desa, ba'zilar bo'lmaydi deyapti. Pulni yig'ishlik o'yinchilardan bo'lsa bo'lmaydi. O'yinchilar o'rtaga pul yig'ib viznos ya'ni viznos tashab, o'sha pulning bir miqdorini stadionga bir miqdorini sovg'a salomga qilsa, bir tomonning yutqazishi evaziga ikkinchi tomon yutgan bo'lib qoladi. Bu qimor, bu joiz emas. Lekin pulni uchinchi taraf qo'ysa, masalan, ba'zi homiylar o'zlari pul tikib, ikkita komandani bir-biri bilan o'ynatsa va shuni yutganiga bir tomonga bersa, bu musobaqa bo'ladi, bu joiz hisoblanadi. يا رب العباد وانتشت روحي